Bir o'zim ayol boshim bilan 5ta bolani eplay olarmidim. Arslonimdan qolgan belbog'ni belimga bog'lab, shuni kuchi bilan katta qildim-da bularni. İlohiy qo'sha qargim bolam. İlohim baxtli bo'linglar bolalarim. Urush boshlanibdi. Seni bolalaringni ham ikkitasiga bor. Xolmatov Ahmadjon! Xolmatov Ahmadjon! Allohga omonat topshirdim. Ustan hech kim qaytmaydi. Hech kim! Повестка yoz. Urushga ketaman. Что ты матери скажешь? Bizni Leningradga yuborishyapti. Yusuf ketdim, men qolsam. Hezal emasman, kota! Agar tengliklar chiqsa, tengliklar. Men o'rnimga esa hech kim urushga bormaydi. Kelasan, bolam, kelasan. Agit! Сталин! Мана! Отступай! Это приказ! Огонь! Победоносно завершилось. Германия полностью.